Hammaga bizlarga Megastroyga arqa taraf atabekamizga shunday gofra trubalari kelgan. Yuzlikdan tap 300lik bo'lgan razmerda. Bu quvurlarimiz esa ko'pincha hozir nega yer kranlarga tashalib turibdi. Bu ikki xil sifati bor. Qalini, yuqasi. 76liklari ham bor. Ichida ko'rishingiz mumkin qalinligini. Buni assortimenti ko'p. Kelaverasizlar, xudo xohlasa. Mana bu yandan bor. Bu yanda esa Kubilik, subilik. Kubilik nelar ham keldi, trubalar ham bor ekan. Ko'rishingiz mumkin, 150lik ichida da bor buni. Mana, oy. Qalinligi чёткий. Aka, Diametrlardan ko'rsatsin, 200lik. 200lik mana. Original hech. He, чёткий. 160lik. 160lik. Aka. Aka. Standartdan. Xudo xohlasa kelishtirib berasiz-ku Xudo klientlar. xohlasa, mana arzon narxda keldi. Xudo xohlasa, скидка ketib beramiz. Boshlang'ich savdo. Xudo xohlasa. Bo'y olganga o'sha kuchliroq скидка lar bor. Ana. Hurmatli mijozlar, sizlarga yanada yangilik, yanada qulaylik yaratgan. Kelaverasizlar, kimga qanday turda temir mahsulotlari kerak bo'lsa, o'sha Otabek akamizga xabarlashasizlar. Hammani kutib qolamiz.